Bugungi suhbatimiz iymon arkonlari asoslari haqida. Islomning sharti 5 ta. Allohga iymon keltirish, 5 vaqt namoz, Ramazon ro'zasini ado etish, 1 yilda 1 bor zakot berish va umrida 1 marta haj qilish bu Islomning arkoni. Iymon arkoni 7 ta. Mana shu yerda o'tirgan hammalarimiz ham yodlaganmiz, demak آمنتو بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Bu iymonning sharti. Iymonning asosi. Demak biz Allohga iymon keltiramiz. Allohning barcha sifatlari bilan. Robbimizni 99 ta sifati bor. Asmaul Husna, Alloh taoloning sifati, sifatlari bilan, zoti oliysi bilan biz barcha sifatlariga iymon keltiramiz. Alloh taologa iymon keltirish, Allohning nozil qilgan kitoblariga iymon keltirish va uning payg'ambarlariga iymon keltirish, oxirat kuniga iymon keltirish, qadarning yaxshi yomoni Allohdan ekanligiga iymon keltirish va o'lgandan keyin qayta tirilishga biz iymon keltiramiz. Mana shu 7 asosga biz iymon keltiramiz va bizning iymonimiz mukammal bo'ladi. Xudoni borligiga ishonsa-yu, qayta tirilishiga ishonmasa bu qanday bo'ladi? Allohning borligiga ishonsa-yu, kitoblariga ishonmasa iymoni butun bo'ladimi? Bizni iymonimiz butun bo'ladi, tom bo'ladi. Mana shu 7 ta asosga iymon keltirib. Robbimizning borligi, birligi, buyukligiga iymon keltiramiz. Hamma payg'ambarlarga iymon keltiramiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qadar necha ming payg'ambarlar o'tgan bo'lsa, hammalariga Qur'oni Karimda zikri kelgan 25 ta payg'ambarlarga Alloh taolo nozil qilgan kitoblarga, Qur'oni Karimga qadar va yaxshilik va yomonlik Allohdan ekanligiga, taqdirimizga iymon keltiramiz, oxiratga iymon keltiramiz va qayta tirilishga iymon keltiramiz. Alloh taologa iymon keltirish degani bu Allohning zotida, sifatlarida, ismlarida, fe'li va hukmlarida uning yolg'izligiga, sherigi yo'qligiga, Alloh taoloning barcha sifatlarini haq ekanligiga biz iymon keltiramiz. Alloh taoloni ko'rib turish sifati bormi? Qalbimizda shu 100% ishonch bo'lish kerak. Xilvatda ham Alloh meni ko'rib turibdi. Alimun bizati sudur. Alloh taolo qalbimizdagi narsani biladi. Tilimizga chiqqani yo'q. Qalbimizda birovga nisbatan bir gina bo'ldi. Kudurat bo'ldi, hasad bo'ldi, qalbimizni Alloh biladi. Alloh taoloni zoti sifatiga, 99 ta sifatiga iymon keltirgan odam o'z-o'zidan tarbiyali bo'lib qoladi. Mana inson odatda xatoni qachon qiladi? Xilvatda qiladi. Odamlar ko'rmay qoldi deb qiladi. Odamlar eshitmaydi deb qiladi. Odamlar eshitmagan narsani ham Alloh eshitadi-ku. Odamlar ko'rmagan narsani ham Alloh ko'radi-ku. Odamlar bilmagan narsani Alloh taolo alim sifati bilan biladi-ku. Demak, Alloh taologa iymon keltirishimizni agar o'sha 99 ta sifatini bir o'qib chiqib, mana shu sifatlari bilan biz Alloh taoloni borligiga iqror bo'lsak, bu bizni tarbiya qiladi. Alloh taoloning sifatlarini biz o'zimizga mujassam qilib shu sifat ila Robbim meni yaratdi deb iymon keltirsak, biz o'z-o'zidan tarbiyalanib qolamiz. Farishtalarga iymon keltirish. Albatta, Alloh taoloning farishtalari Alloh taoloning mahluqoti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ham farishtalar shu Qur'oni Karimni olib keldi. Allohning farishtasi Jibril alayhissalom. Buyuk 4 ta farishtalar bor. Va yelkamizda hafaza farishtalar bor.
Alloh taoloning buyrug'i farmonlarini yer kurrasi uzra bajaradigan farishtalar bor. Masalan, Isrofil alayhissalomning xizmatkor farishtalari kurrai zamin uzra ular Allohning qudratini namoyon qiladilar. Osmondan tushadigan har bir qorning parchasi, har bir yomg'irning tomchisini bittadan farishta olib tushishiga biz iymon keltirishimiz kerak. Keyin biz u yomg'ir ezvordi, qoram juda ko'payib ketdi degan gapni gapirishga o'ylanib qolamiz. Osmondan tushadigan har bir qorni parchasini bitta farishta olib tushadi. Har bir yomg'irning tomchisini bittadan farishta olib tushadi. Biz bunga iymon keltirishimiz kerak. Farishtalar Alloh taoloning amri farmonlarini shubhasiz bajaruvchi Allohning maxluqoti. Farishtalar ular borasida Oyisha onamizdan marhamat bo'ladi. Rasul akram alayhissalom Imom Muslim rivoyati bilan aytadilar: "Farishtalar nurdan yaratilgan, jinlar olovning tutunidan yaratilgan, odam esa sizga vasf qilingan narsadan yaratilgan" deb Rasul akram alayhissalom aytadilar. Demak, bizga vasf qilingan inson tuproqdan yaratilgan, jinlar olovning tutunidan yaratilgan, farishtalar esa nurdan yaratilgan. Farishtalar payg'ambarlarga keldi, payg'ambarlar farishtalar payg'ambarlarga Allohning elchisi bo'ldi. Lekin tarixda Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan keyin buyuk ashobning davrida ham farishtalarning ishtiroki bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga ba'zi bir sahobalarni darajasini bildirdilar. Oyisha onamizga salom aytdilar. Jibril alayhissalom Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan keyin Rasulullohning sahobalarining orasida shunday zotlar menga kelib farishtalar salom aytadilar deb tobeinlarga aytgan so'zlari vorid bo'lgan. Ashobning ulug'lariga ham farishtalar kelib salom bergan. Farishtalar inson ko'ziga ko'rinmaydigan maxluqot. Xizmatdan charchamaydigan, ularda nafs bo'lmagan, erkaklik va ayollik majburiyati bo'lmagan, faqat Allohning to'atida bo'lgan, ularni Allohning to'atidan buzadigan nafs ham, shahvat ham, xirs ham, erkak va ayollik ham bo'lmagan Allohning muqarrab bandalari bular ham. Banda bu qul, Alloh taoloning yaratgan maxluqoti. Farishtalar g'aflatda qolmaydilar. Farishtalar gunoh qilmaydilar. Farishtalar o'zlariga buyurilgan amrlarni so'zsiz ado etadilar. Farishtalar faqat yaxshilik uzra Allohning amri farmonini bajaruvchi Allohning maxluqoti. Gohida biz ba'zi bir insonlarni farishtadek inson deymiz. Aslida iymoniga rioya qilsa, Alloh va uning rasuliga bo'ysinsa, farishtadek emas, farishtadan a'lo inson. Farishta unda shahvat yo'q, unda nafs yo'q. Uni ma'siyatga tortadigan bir omil yo'q. Shuning uchun unda gunoh yo'q. Lekin insonchi, inson nafsi bo'la turib, shahvati bo'la turib, uni yomonlikka buradigan shaytoni bo'la turib, boshqa sabablar ko'p bo'la turib, ulardan yuz o'girib, faqat iymon amriga, yaxshilikka qadam bossimi, Allohning amrida, farmonida hayot tarzini o'tayaptimi? Farishtadek emas, u odam farishtadan a'lo, farishtadan buyuk. Insonni farishtadan ulug' ekanligini biz Merojda ko'rdik. Merojda Rasul akram alayhissalom, Jibril alayhissalom qolib ketdilar. Jibril alayhissalom bo'ldi, menga u yoqqa izin yo'q dedilar. Rasul akram alayhissalom Jabroil alayhissalomdan ham oshib ketdilar. Bu Merojdagi shu holat inson farishtadan da a'lo ekanligining bir isboti.
Allohning kitoblariga biz iymon keltiramiz. Oxirgi kitob Qur'oni Karim. Qur'oni Karimdan oldin Injil, undan oldin Tavrot va undan oldin Zabur nozil bo'ldi va bir necha payg'ambarlarga sahifalar nozil bo'ldi. Alloh taoloni qarang, 124 mingdan oshiq payg'ambarlar keldi. Hattoki bir davrda, bir shaharda bir necha payg'ambarlar yashagan. Shunday davrlar bo'lgan. Masalan, Musa alayhissalom o'zlarini, inalarini, tug'ishganlarini, Xorun alayhissalomni Alloh taolodan so'rab oldilar. Bir davrda aka-ukani payg'ambar bo'lishi yoki undan oldingi davrlarda bir zamonda, bir vaqtda, bir shaharda bir necha payg'ambarlar bo'lgan. Shuning uchun payg'ambarlarning adadi ko'p. Lekin bularning orasidan bir necha gilanlariga sahifalar nozil bo'ldi, masalan, Ibrohim alayhissalomga o'xshagan payg'ambarlarga va 4 ta payg'ambarga Alloh taolo kitobni nozil qildi. Masalan, Zabur nozil bo'lgan davrda yer kurrasi uzra Zaburning hukmi joriy bo'lgan. Undan keyin Tavrot nozil bo'lgan bo'lsa, Zaburning hukmi to'xtatilib, Tavrotning hukmi joriy bo'lgan. Tavrotdan keyin Injil nozil bo'lib, Tavrotning hukmi to'xtatilib, Injilning hukmi joriy bo'lgan. Va oxirgi Qur'oni Karimning nozil bo'lishi bilan butun bashariyat uchun, butun insoniyat uchun bu avvalgi payg'ambarlarga nozil bo'lgan kitoblarning hukmi to'xtatilib, Qur'oni Karimning hukmi joriy bo'lgan. Biz lekin hamma payg'ambarlarga, boshqa payg'ambarlarga nozil bo'lgan kitoblarga biz iymon keltiramiz. Qur'oni Karimda 25 ta payg'ambarning zikri kelgan. Iso alayhissalom yoki Musa alayhissalom, Zakariyo alayhissalom, boshqa payg'ambarlar barobarida biz o'z rasulimiz, habibimiz Muhammad alayhissalom barobarida biz Allohning hamma payg'ambarlariga iymon keltiramiz. Endi qizig'i shundaki, qarang. Kitob bashariyatga 4 ta. Lekin payg'ambar 124 mingdan oshiq payg'ambarlar. Buni hikmati shundaki, insonga manbani o'zi kifoya qilmaydi. Inson muallimga muhtoj. Muallimsiz yashamaydi. Rasul akram alayhissalom bu'istu mualliman deganlar. Muallim o'laroq yuborildim deganlar. Payg'ambarlarning vazifasi muallimlik. Ana muallimul bashar deganlar. Men bashariyatning muallimiman deganlar. Demak, inson manba insonga yetarli emas ekan. Ha, kitobdan o'qidim deb turib qilib ketaverish bu asosli ish emas. Ustozdan so'rash kerak. Ustozning etagini ushlash kerak. Muallimning ketidan yurish kerak. Telefondagi fatvo emas. Kimligini bilmagan, uni shaxsini tanimagan, u odamni darajasini bilmagan odamni etagini tutish, uni fatvosini fatvo deyish, azizlar, bu bizni ishimiz emas. Bizni ishimiz o'z muallimlarimizga, zamin ulamolariga ergashishligimiz, mana shu narsani lozim tutsak, inshaalloh haqiqatda bo'lamiz. Allohning ilohiy kitoblarini, demak, biz barchasiga iymon keltiramiz. Zabur Davud alayhissalomga, Tavrot Musa alayhissalomga, Injil Iso alayhissalomga, Qur'oni Karim esa Muhammad alayhissalomga nozil bo'ldi. Alloh taoloning o'z kitobida nomlari zikr qilingan payg'ambarlarni hammasini biz e'tirof etamiz, iymon keltiramiz. Rasululloh bizga eng yaxshi ismlar o'sha payg'ambarlarning ismi deb, hattoki biz o'z farzandlarimizga ham Qur'oni Karimda kelgan payg'ambarlarning ham ismini qo'yamiz. Iymonning 5-chi arkoni oxiratga iymon keltirish. Oxirat islom aqidasi bo'yicha bu dunyo inson uchun sinov maydoni, imtihon bu dunyo.
Biz hammamiz azizlar imtihondamiz. Kimdir 40 yillik imtihondan o'tayapti, kimdir 80 yillik imtihonda yashayapti. Biz imtihondamiz. Oxirat bor. Mana shu qilingan dunyoda o'tkazilgan umrimizga, qilgan amalimizga, harakatimizga hisob borligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma hadhihi al-hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa innad daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Bu dunyo hayoti faqat ozgina o'yin kulgidir. Agar ular bilsalar oxirat diyorigina haqiqiy hayot joyidir deb Alloh taolo Ankabut surasida marhamat qiladi. Haqiqiy hayot joyi oxirat ekanligini Alloh bizga bildiryapti. Biz bu dunyoda imtihon dunyosida yashayotganligimizni bilsak, har bir qiladigan ishimizga hisob borligini, yaxshiligimizga mukofot borligini, xato gunohimizga ertaga jazo borligini his qilsak, yomonlikdan nazarimizni, qadamimizni, qo'limizni tortamiz. Faqat yaxshilikka rag'bat qilamiz. Bugun oxiratni esdan chiqargan odam birovdan, birovning haqqidan qo'rqmayapti. Qotillik qilyapti. Islomning nomi bilan oxiratni unutganlar ular. Islomni yomonotlikka chiqaradigan harakatlarni qilyapti. Nima bo'ldi mana shu yaqin sharqda nima bo'lyapti? Musulmonmish ular. Bular musulmon emas. Musulmonni qonini to'kish u yoqda tursin, obro'sini to'kish mumkin emas. Inson kim bo'lishidan qat'i nazar, inson insonligi uchun hurmatga loyiq. Bizni dinimiz shunga buyuradi. Faqat yaxshilikka buyuradi. Bitta shirin so'zimiz shu ham ehson, shu ham yaxshilik, sadaqot. Islom shu so'zlarni da'vat etgan chog'da insonni qotili bo'lishga da'vat etadimi azizlar? Kim bo'lishidan qat'i nazar. Demak, oxiratga iymon keltirish Qur'oni Karim va hadis shariflarda oxirat haqida kelgan barcha narsalarga iymon keltirish. Ya'ni hammani mahshargohda to'planishiga, nomayi amolimizni berilishiga, kishining savob va gunohlari hisob qilinishiga, taroziga, havzi Kavsarga, Sirot ko'prigiga, Rasulullohning shafoati, ulamolarning shafoati, shahidlarning shafoatini haq ekanligiga, jannat va do'zaxning haq ekanligiga, ularning ahllariga hozirlangan ne'mat va azoblar borligiga iymon keltirishimiz kerak. Shunga iymon keltirishimiz kerak. Val qadara khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala. Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan ekanligiga, taqdiri azal haq ekanligiga biz iymon keltiramiz. Va 7-chi arkon qayta tirilishga. Hatta nusaviya banana. Alloh taolo aytadiki, hattoki barmog'ingizni izigacha tiriltirib olaman deydi Alloh taolo. Rasul akram alayhi salomning huzurlariga bittasi keldi, eski chirib ketgan suyagini yanchib tuproqxonaga keltirib Rasulullohning boshiga sochib yubordi. Ey Muhammad, insonning qayta tirilishi qanday bo'ladi? Shunga ishonasanmi? Shunga aqling ko'taradimi deganda Alloh taolo hatto barmog'ingizni izigacha tiriltirib olaman deganini haqiqati mana bugun ayon bo'lyapti. Milliard milliard insonni barmog'ini izi bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Muhr o'rnida biz qo'llaymiz. Alloh shuni aytayapti. Barmog'ingizni izigacha men tiriltirib olaman deyapti. Endi azizlar, mana shu iymonning 7 ta asosini yaxshi tushungan odam yomonlik qiladimi? Qayta tirilishiga iymon keltirgan,
hisob kitobni borligiga iymon keltirgan, yaxshilik yomonlik Allohdan ekanligiga iymon keltirgan, jannat va do'zaxning haqligiga iymon keltirgan odam qo'rqadi-ku birovga azor berishdan, keliniga azor berishdan, birovni olib haqqini, qarzini bermasdan aldab yurishdan qo'rqadi-ku. Qanday qilib birovni haqqini yeb, qo'lni ko'tarib duo qilish mumkin? Qanday qilib birovni haqqini yeb, xudoyi qilish mumkin? Birovni 19 yil, 20 yil katta qilgan qiziga azor berish mumkin? Qanday qilib? Uning uchun vijdon, iymon, insof u odamdan nari bo'lgan bo'lish kerak uning uchun. Shuning uchun azizlar, bu iymon va uning arkonlarini biz to'liq tushunishimiz bizni chiroyli tarzda tarbiya qiladi.